Kimgadir to'g'ri keladigan bo'lsa, foydalanadigan yeri 30 ming so'm bir kvadrati. Assalomu alaykum, gilamdashi obunachilari. 1 metre, 3 metr, 1 metre, 4 metr, 1,4 ashunday razmerlar ketgan ishlarniki 30 ming so'mdan palasni pulida kelib xarid etib ketaverasizlar. Yo'q, ma yaxshiroqi, qalinroqi kerak, tapchana tashamaka ko'chaga chiqqanda desangiz, endi qalinlari bor, bular sifati zo'r bo'ladi. 220-200 sotilgan, endi tekalib 65 ming so'mdan eminliklarni xarid etib ketsangiz bo'ladi. Bularni 30 dan, argisi ham 30 ming so'mdan, bergisi ham 30 ming so'mdan. Bulari bor 200 dan sotilgan, endilikda kelib ishlarni 65 ming so'mdan xarid etib ketaverasizlar. Bularni yine sifatlari zo'r bo'ladi. Kilaysiz, bo'sh yuvib suqib ishlataverasiz. Bir qism bo'lib turadi. Orqalari ham meda to'qilingan. Bular 200 dan sotilganlar. Eminlikning ipak xillari ham bor. Galasdan ish ham har bir kvadratini 65 ming so'mdan xarid etib ketaverasizlar. В общем, dahshat vaziyat. Razmeri to'g'ri kelsa foydalanib qoladigan yeri где-то bir 2 metr, 3 metr chiqadi. 2 eshik tapchanlar zo'r ketadi. Masalan, eminning kirgan yerlaringizda, nalaringizda ish o'zi tashlasangiz ham dahshat turadi o'zida. 65 ming so'm ini. Kelasizdan imunda 200 ming, 250 ming so'm sotilgan gilamlar ham kelasiz 70 ming so'mdan shularni xarid etaverasizlar. Bular taqir gilam bo'lmaydi, obunachilar, bular qalin bo'ladi. Bular ining tiylar ham diks to'qilgan, уже desangiz qalin qarang, buni qalin bo'ladi. Dahshat to'qilgan. Kelib turib bularni ham bemalol xarid etaverasiz. И bu o'zlar ham high-tech dizaynda bir spanilaringizda, nalaringizda do'shasangiz ham bo'ladi. Misol 2 metre, 3 metr, 183 bo'lib qolgan. Где-то 65 ming so'mdan har bir kvadratdan xarid etaverasiz. Emin bor, bundan bor. Imundan bor, kelib bemalol xarid etsangiz. Keyin bularni bular yoqqani bo'lmasa imunda isherdaylarda ham saylasangiz qirqib, tikib, taxlab beramiz. Keyin do'konimizga kelsangiz, yine do'konda ham har xil assortimentda gilamlar bor. Gilamlarda muammo yo'q. Mening метражный gilam deysizlar mening. Shu o'zidan ham скидка qo'yganmiz уже. Avvalgi baholari 130, 140 sotilgan, endilikda kelib 100 ming so'mdan xarid etaverasizlar. Mening метражный gilamlar ham bor, bularni har xil assortimentlari bor. Keyin bu o'zida obunachilar 130 sotganmiz, endilikda kelib 50 ming so'mdan olib ketaverasizlar. Plus bularni qarzlasangiz ham bo'ladi. Nesiya olsangiz ham, masalan 10 metr olsangiz ham 50 ming so'mdan 500 ming so'm bo'ladi. Shu 500 ming so'm puldan 12 oyda bo'lib-bo'lib to'lab bersangiz bo'ladi. Bilasizlar, bizada bank aralashmaydi, o'z narxini bo'lib to'laysizlar. Ya'ni buni 180 degan razmerlar ham bor. Endi qizil svetlari bor, ko'kni boshqacha gullilari bor, har xil assortiment bor. Ya'ni shu o'zi kelasizdan 1 metri 50 ming so'm, 10 metr olasiz 500 ming so'm bo'ladi. U 500 ming so'm ham 10 oyda to'lasangiz ham 50 ming so'mdan tushadi. Oyna. Endi bunda gullari, har xil gullari bor. Keyin mening metrajda bor bunasi bu o'zi qaranglar, eni 5 metrlik bo'ladi. Avvalgi bahosi 130 sotilgan, endilikda kelib 70 ming so'mdan xarid etaverasizlar. Buni ham, buni ham bir kvadratini 70 dan. Agarda sizni xonangiz 3 metr, 4 metr bo'ladigan bo'lsa, bir spanningiz oldindan 1 so'm pul to'lamang, keyingi oyda oyina 70 ming so'mdan to'lov bo'ladi. Hech qanday pena, sena bank aralashmaydi. Eminingning high-tech dizaynda синий svetlari bor, eminingning gullilari bor. Bu yerga qarang, dahshat turadi mana. Agarda sizni zalingiz 4 metr, 6 metr bo'ladigan bo'lsa, ishining yaxshi premium качество da gilamni olaman desangiz, bular qalin bo'ladi. 4 metr, 6 metr bo'lsa 24 kvadrat, kvadrat 200 ming so'mdan kelasizdan 1 so'm pul to'lamang, keyingi oydan oyina 400 ming so'mdan to'lov bo'ladi. Yana ozroq tushib beramiz, ma'qul bo'lsa, bulardan ham xarid etib ketsangiz bo'ladi. Yo'q, manga tayyor gilammi desangiz, xohlasangiz gilamlari bor. Gilamlardan ham mening assortimentlar ko'p, hammasi pachkali, toza kelib turgan o'zlar. Mening hammasi ochilmay turgan, kelib bulardan ham bemalol xarid etib ketsangiz bo'ladi. Метражный desangiz, метражный tayyor ol desangiz, tayyor ol. Metrajda ham assortimentlar ko'p. Ishining moviy svet yuritilganlari bor, dalallara, nalara dim zo'r ketib turibdi. Kelib bulardan bemalol xarid etib ketsangiz bo'ladi. Mening метражный lar, meninglari bor. Mening assortimentlar dim ko'p. Метражный variantlari. Keyin ikkinchi etajda bizning tayyor gilamlarimiz bo'ladi. Xohlasangiz gilamlardan ham xarid etsangiz bo'ladi. Yoqqan bo'lsa bir like, xudo xohlasa. Bu videoni shu donishlaringizga tashlab qo'yinglar. Gilam so'rab bergan, xudo xohlasa arzon baholarda kirib ko'ramiz. Ipak dahshat o'zi. 200 ming so'm. Agarda 4 metr, 6 metr atib olaman desangiz, oylik to'lov 400 ming so'mdan chiqadi. 3 ya 4 atib olaman desangiz, oylik to'lovi 200 ming so'mdan chiqadi. Bularni hamma razmerlar bor. Razmerlardan muammo yo'q. Razmer chiqarib taxlab beraveramiz. Agar sizga бюджетный varianti kerak desangiz, Бюджетный variantidan taxlab beramiz. Qizil свет deysizmi? Assortimentlar ko'p. Kelaverasizlar, obunachilar. Bunda ham bor qizillari, метражный lar, har xillari bor. Agarda kima-kim to'g'ri keladigan bo'lsa, ishining кусок gilamda кусок lari ko'p. 50-60% скидка da ko'pisi. Kelib bemalol xarid etib ketaverasizlar. Hammangizni Gilamlar 300 magazinda kutib qolamiz. Bemalol kelaverasizlar.